Yashil makon umumiy loyihasi doirasida o'tkazilayotgan tadbirlarda har bir korxona, tashkilot, muassasa jamoalari faol ishtirok etmoqda. Bu shunchaki aksiya emas, yashillik tabiatni asrashga qaratilgan xayrli tashabbus. Yashil makon bu kelajak avlod oldidagi bizning majburiyatimiz shiori ostidagi ko'chat ekish tadbirlaridan hamkasblarimiz reportaji. Yashil makon umumiy loyihasida Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari ham faollik va uyushqoqlik bilan ishtirok etmoqda. Birgina Mudofaa vazirligi markaziy aloqa uzili hududiga bir kunning o'zidayoq 20 ming tubdan ortiq mevali va manzarali daraxt hamda turli xil gul ko'chatlari o'tkazildi. Mudofaa vazirligi jamoasi musobaqalarda, hattoki xalqaro armiya o'yinlarida yuqori pog'onalarni egallab kelyapti. G'alaba qozongan musobaqalarimizni bir ramzi sifatida mana harbiy qismlarimizga ko'chatlar ekib kelyapmiz. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Yadro fizika institutiga qarashli sanitar himoyalash maydonining 50 gektar hududiga ham Mudofaa vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, O'rmon xo'jaligi agentligi hamda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Yadro fizika instituti bilan hamkorlikda 30 ming tub daraxt ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda bu yerning 20 gektar yer maydoniga 15 ming tubdan ortiq daraxt ko'chatlari ekildi. Shu 50 gektar yer maydoniga bosqichma-bosqich qayrag'och, majvelnik, yapon saforasi, pavloniya ko'chatlari va boshqa 8 turdagi manzarali daraxt ko'chatlari ekish ishlari nihoyasiga yetkazilyapti. Yerlarni ko'chat ekishga tayyorlash, ko'chatlarni ekish ishlarining hammasi Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari tomonidan amalga oshirilmoqda. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, shu kunga qadar Mudofaa vazirligining Janubi g'arbiy maxsus harbiy okrugi 248150 tub, Sharqiy harbiy okrugi 24617 tub, Toshkent harbiy okrugi 14438 tub, Markaziy harbiy okrug 85607 tub, Shimoli g'arbiy harbiy okrug 47438 tub. Shuningdek, oliy harbiy bilim yurtlari va birlashmalar harbiy xizmatchilari tomonidan 342680 tub mevali va manzarali daraxt hamda buta ko'chatlari o'tkazildi. Umuman olganda, joriy yil bahor mavsumida Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari tomonidan jami 852930 tub turli xil ko'chatlar ekildi. Qadimdan oilada o'g'il farzand tug'ilganda ota chiqib, birinchi 20-30 tub terak ekkan. Va o'g'il 20 yoshga yetganda terakni kesib, uy qurib, uylantirib qo'ygan. Mana shu odat o'ziga xos yo'sinda tiklanyapti. Demak, yaxshi qadriyat. Yana bir ahamiyatli jihat, askar yigitlar nafaqat vatan xavfsizligini qo'riqlaydi, vatan boyligini ko'paytirishga ham, yashil boyligini ko'paytirishga ham hissa qo'shyapti. Bu ma'naviy tarbiya jihatidan ham ahamiyati bor albatta. Bir so'z bilan aytganda, yashil makon bu kelajak avlod oldidagi bizning majburiyatimiz. Shiori ostidagi xayrli ishlar barcha harbiy okrug, harbiy qism va muassasalar, aholi yashash punktlari qir adirliklarda keng ko'lamda davom etmoqda. Samarqand viloyatida umumiy maydoni 50 gektar bo'lgan yashil hudud paydo bo'ldi. Viloyat o'rmon xo'jaligida yetishtirilgan 125 ming tub pista ko'chati, 10 ming tub terak, yana shuncha tut ko'chatlari, umumiy hisobda 145 ming tub daraxtlar Nurobod tumanidagi tog' adirlari bilan chegaradosh Pastarg'om tumanidagi Elbek mahallasida ekildi. Hududda suvni uzluksiz ta'minlash maqsadida 7 ta suv qudug'i qazildi. Tomchilatib sug'orish tizimi tashkil etiladi. Bunda asosiy suv ta'minoti manbaidan 3 ta tashkillashtirilgan suv havzasidan foydalaniladi. Ekilgan ko'chatlarni sug'orish uchun zamonaviy tomchilatib sug'orish tizimlari o'rnatilmoqda. Pista shunday bir narsaki, 2 yil, 3 yil ichida hosilga kiradi, meva beradi. Har bir nihol ekilsa, uni savobi ekkanlar, sug'organlar, ya'ni butun shu yerda qatnashgan hasharchilarga savobi tiyadi degan bor. Bundan tashqari bir qator amaliy seminarlar o'tkazildi. Unda daraxt ko'chatlarini to'g'ri ekish, parvarishlash, ularni sog'lom o'stirish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Bu maydonlarda pistani yetishtirish uchun biz 30 nafar agronom xodimlarni ajratganmiz, 2 ta ilmiy tadqiqot institutidan. Xodimlar hammasi bog'bonlar maktabida o'qitilgan. Aynan shu pistani ekish bo'yicha ilmiy tajribaga ega. Aynan bizlar mana shu hududni tanlagan sababi pistaga bu tog'oldi, lalmikor joylar, toshloq, qumloq joylar. Bir marta, ikki marta suv ichgandan keyin bunga keyin suv kerak bo'lmaydi. O'zi bahordagi yomg'ir bilan havoni namgarchiligi bilan bu ko'karayo, keyinchalik bunga payvanddan keyin suv kerak emas. Viloyat ekologiyasini yaxshilash maqsadida o'tkazilgan umumxalq hashariga Pastarg'om tumani aholisi o'z hissasini qo'shdi. Ekish ishlari 30 nafar agronomning nazorati ostida o'tkazildi.